Do'stlar, sizda keraksiz texnika hamda maishiy buyumlarni sotishga ehtiyoj paydo bo'ldimi? Eng qulay yordamchi bu Mango Market. Mango Marketda nafaqat keraksiz buyumlaringizni sotishingiz, balki zaruriy mahsulotlarni xarid qilish imkoniyatingiz mavjud. Naqd asal deganlaridek, barcha xaridlar naqd pul muomalasi asosida amalga oshiriladi. Kartamga o'tkazib yuboring, доставка dan chiqazib yuboring kabi bosh og'riqlar sizni aslo bezovta qilmaydi. Yagona maqsad firibgarlikni oldini olish. Mango Marketning yana bir afzalligi siz yashab turgan hududga yaqin bo'lgan mijozlarning mahsulotini ko'rsatishida. Deylik, qo'limdagi ushbu noutbukni sotmoqchiman va bir daqiqa ichida Mango Marketga joylayman, o'zimga yoqqan xaridor bilan uchrashaman va eski noutbukimni joyida sotib, pullarimni sanab olaman. Barcha oldi-sotdi mahsulotlari uchun eng yaxshi qulay ilova bu Mango Market. Mango Market ilovasini yuklab oling.